Ye, ye, ye. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Ya mana stolni mahkamligini ko'ryapman man. Klichkaga borganda anavi ustiga chiqib lampochka almashtirayotgan, anavi ustini ketmasmikin deyapman. Yo bismillah. Xo'sh, уголок imizga kelayotgan bo'lsak, mana bu уголок imiz 1,60 ga 220 размер. Uchta пуфик, mustahkam stoli. 90 kilo ustiga chiqdim, ko'tardi. Mahkamligi mahkam, в общем, удар. Ichlari sandiq bo'ladi. Ichlari sandiq bo'ladi. Bu yerda ham sandiq bo'ladi. Yashirgan pul mullaring bo'lsa, shu yerga tiqib qo'yaverasiz sekingina. Uchta пуфик i, stoli, taylari sakkizli, 22 плотность мочалка qilingan. Narxga kelayotgan bo'lsa, narxini 3,5 million so'm sotganmiz. Скидка da 2 500 000 ga 100 kilometrga доставка chiqib beramiz. Доставка lari ichida hammasi. Пуфик lari uchta, e'tibor qilasizlar, kauchuk yaxshi mahkam oyoqlar qo'yilgan. Просто oyoq qo'yilmagan, shunga e'tibor qilasizlar. Stollar ham ikki qavatli stollar qilingan. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Manzil telefon nomerda tagida qoldirib qo'yamiz, xudo xohlasa. Ketdi! Ketdi! Va tinalikni! iPhone bu, iPhone. Tinalikni. Hasan, o'ta tana, ey. Ko'zimdan tana ekan buni iPhone.